22 dekabr energetiklar kuni. Aholi va ishlab chiqarish tarmoqlarini uzluksiz elektr energiya manbai bilan ta'minlab kelayotgan ushbu fidoyi kasb egalari doimo e'tiborda. Aslida mamlakatimizning barcha sohalaridagi taraqqiyot, yirik investitsiyalarning kirib kelishi, mega quvvatlarning barpo etilishi albatta energiya ta'minoti bilan bevosita bog'liqdir. Kuni kecha kasb bayramini nishonlagan mas'uliyatli sohaning fidoyi xodimlari mehnati sharaflandi. 2021-yil Shirin shahrida joylashgan Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasi faoliyatida esda qolarli voqealarga boy bo'ldi. Xususan, davlatimiz rahbarining tegishli farmoyishi hamda Vazirlar Mahkamasining qaroriga muvofiq 2018-2021-yillarda Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida 6 ta energiya blokida boshlangan modernizatsiya ishlari yakuniga yetdi. Qiymati salkam 144 million yevroni tashkil etgan ushbu loyihaning yakunlanishi qo'shimcha quvvatlar yaratilishiga, yoqilg'i sarfining tejalishiga agregatlarning uzluksiz ishlashiga xizmat qiladi. 9-chi, 10-chi energiya blok, 3-chi bosqich modernizatsiya ishlari joriy yilning sentyabr, oktyabr oylarida tugatilib, to'liq ishga tushirildi. Va bu modernizatsiya natijasi bo'yicha biz korxonamizda yana 150 megavatt quvvatga oshirishga erishdik. Albatta, bu ulkan hajmdagi ishlar o'z-o'zidan bo'lgani yo'q. Sohaga davlatimiz rahbarining katta e'tibori va ustoz muhandislarning mahorati evaziga yana bir davon ortda qoldi. Qanchadan qancha aholi yashash punktlari, yuzlab korxonalarga uzluksiz elektr manbai yetkazib beriladigan bo'ldi. Ularning mashaqqatli mehnati va ustozlarning yillar davomida to'plagan mahorati doimo e'zoz va e'tiborda. 22 dekabr energetiklar kuni munosabati bilan joriy yilda korxona taraqqiyotiga ulkan hissa qo'shgan xodimlarning bir guruhi munosib taqdirlanishdi. Shu kuni hech kim e'tibordan chetda qolmadi. Bayram tadbirida uzoq yillar davomida yurtimiz energetika tarmog'i rivojiga munosib hissa qo'shib kelayotgan ustozlarning matonatli mehnati sharaflandi. Xususan, mehnat jamoasida yuqori natijalarga erishgan bir guruh ustozlarga tizimning energetika faxrisi, ko'krak nishoni hamda 2 nafar yuqori malakali mutaxassisga Mustaqil davlatlar hamdo'stligi energetiklar kengashining MDHda xizmat ko'rsatgan energetika faxrisi unvoni tantanali topshirildi. Bundan tashqari pul mukofotlari, qimmatbaho sovg'alar 3000 nafar ishchi xodim ishlaydigan jamoaning fidoyi kasb egalari mehnatiga munosib rag'bat bo'ldi. Kollektivimiz bu yil yuqori marralarga erishdi. Ko'rsatkichlarimiz hammasi bajarilgan. Biz asosiy ko'rsatkich nima? Asosiy ko'rsatkich bu ishlab chiqarish rejasi. Bundan keyin o'z ehtiyojicha elektr energiyani sarfini kamaytirish va har bir kilovatt ishlab chiqarayotgan elektr energiya uchun yoqilg'i sarfini kamaytirish. Mana shu modernizatsiyani natijasi shu bo'ldiki, bugun ishonchlik bor, barqarorlik bor, iqtisod qilish elektr energiyani ham, yoqilg'ini ham iqtisod qilish. Yoqilg'i o'zlaring bilganday, hozir yoqilg'i eng butun dunyoda, nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda dolzarb masala. Hamkorlarimiz bilan aloqalarni tiklaganmiz. Shu kuni energetiklar va ularning mehnatini ulug'lovchi iliq fikrlar aytildi. Yangragan kuy qo'shiqlar korxona jamoasiga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.